Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem mümin Müslümanlar. Kadirli otaxonlar, onaxonlar, aka uka birodarlar. Allah Haq Subhanehu ve Teala'ya çeksiz hamdu sanalarımız bolsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya barçalarımızın kalbimizden, tüp tübüden hürmet ve ihtiram ile salavatu salamlarımız bolsun. Azizler, Allah nasip kılsa 10. Avgust günüden başlayıp 1443. Hicri yangi yilimiz kiradi. Mana shu kuni 1-chi Muharram kuni deb belgilandi. O'zbekiston musulmonlari idorasining ulamolar hay'ati tomonidan tasdiqlanib chiqqan taqvimga muvofiq, demak, mana shu kuni yangi hijriy sanamiz kirib keladi. 1443 azizlar. Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam 1443 yil avval sahobai kiromlar bilan birgalikda kelajak ummat uchun dini diyonatimiz, islom dinimizni barqarorligi uchun vatanidan, uyidan, rohatidan kechib Makka mukarramadan Madinai Munawvaraga hijrat qilib ko'chib ketgan edilar. Ayni mana shu yil 622 milodiy sanadan boshlab bizning hijriy hisobimizdagi 1-chi hijriy asrimiz boshlanadi. Mana shu voqeaga ham mana 14 asr bo'libdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam hijrat qilib ketayotganlarda g'orga kirib berkinib turganlarida yonlarida birga turgan hamrohi, sadoqatlik do'sti Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yig'lab turib bizlarni dushman ko'rib qolarmikin deganlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam xafa bo'lmang ey Abu Bakr, Alloh biz bilan birga degan edilar. Ha, 14 asrdan beri bu ummatni yolg'iz tashlab qo'ymagan Allohga hamdu sanolarimiz bo'lsin. 14 asr bo'libdiki, din omonat olarak büyük bir ne'mat bizga yetib kelibdi. Buning uchun Allohga shukronalarimiz bo'lsin. Azizlar, mana shunday go'zal bir dinning vakillari sifatida biz bugun yangi hijriy sanaga kirib boryapmiz. 1442 hijriy sanamiz biz uchun og'ir sinovlik yil bo'ldi azizlar. Butun insoniyatning boshiga kelgan sinov, balo, mana bu koronavirus kasalligi, bu karantin, bu pandemiya musulmonlarni ham chetlab o'tmadi. To'g'ri, biz musulmonlar har qanday musibatga sabr qilamiz. Alloh tomonidan kelgan har qanday sinovni mardonavor yengishlikka va Alloh taologa har qanday sinovda shukrona aytib sabr qilib, tavba tazarru qilib bu musibatni bartaraf qilishligini so'rab iltijo qilishlikka qodirmiz. O'tgangi sana ko'pchiligimizni, ichimizdan yaqinlarimizni, kimlardir ota-onalarini, kimlardir jigar go'shalarini, kimnidir aka-ukasini bu kasallik sababli dünyadan o'tishlikka sababchi bo'ldi. Mana shu sinovlarni boshdan o'tkazgan har bir mu'min musulmonlarning barchalariga men go'zal sabr so'rayman. Va bu yil endi har birimizning xonadonimizda faqat xursandchilik, taqvo, ibodat, saodatli hayot bo'lishligini Allohdan so'rab qolaman. O'tgangi sana kasallik sababli ichimizdan qancha ulamo olimlarimizni ham ketishiga sababchi bo'ldi. Bir qancha olimlar, bir qancha ustozlarimiz butun dunyoda mana shu kasallik bilan olamdan o'tdilar. Alloh ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Ushbu kasallik sababidan o'tgan barcha ustozlar, kasallik sababidan o'tgan barcha mu'min musulmonlarni Alloh taolo shahidlar qatoridan qilgan bo'lsin.
Biz bu sınavlarını başımızdan o'tkizar ekanmiz, hamma narsani Allohdan deb bilar ekanmiz, Allohga faqatgina tavba qildik. Yil davomida Allohimizga yig'lab duo qildik, Robbim, bu sinovlar bizning gunohlarimiz sababli kelmoqda. Bu sinovlar bizning ma'siyatimizga sabab bo'lib kelmoqda. Endi bizlarni tavbamizni qabul qilgin deb yig'lab duolar qildik. Pandemiya sinovining ichidagi eng og'ir sinovlardan bittasi azizlar. Butun musulmon ummatiga tushgan eng katta sinov Allohni baytini ziyorat qilishlikdan bebahra bo'lishlik edi. Aksar insonlarimiz Ka'batullohning ziyorat qilish baxtidan benasib bo'ldilar. Har yili yurtimizdan va butun islom olamidan Ka'batullohni tavof qilib payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak ravzalarida ziyorat qilib u zotga salovat va salom aytishlik baxtidan bebahra bo'ldik. Yig'lab-yig'lab duolar qilindi. Kechalari minglab-minglab musulmonlar tahajjudlar o'qib Allohga iltijolar qildi va qilmoqda. Bizning qo'limizdan keladigani faqat mana shu azizlar. Allohdan so'raymiz, yengilligini so'raymiz. Inshaalloh o'tgangi yilgi qiyinchiliklar endi bu yil bartaraf bo'lgan. Mana Allohga shukr, butun mamlakatdagi barcha tibbiyot ulamolariga Alloh ilhom berib, bu kasallikni oldini olish imkoniyatlarini yaratib turibdi. Bu yil endi azizlar, 1443 hijriy sanamizni biz kasalliklardan xoli holatda o'tishlikni Allohdan so'raymiz. Alloh taolo bu yilni bizga barokatli qilsin. O'tgangi yilda qilgan xatolarimizni, kamchiliklarimizni bu yilda qilmasligini Alloh nasib qilsin. Musulmon odam yangi hijriy sanaga o'tar ekan, orqaga bir qarab, bir yilim o'tibdi. Men nima qila oldim u, nima qilmadim? Allohning oldidagi bandalik burchimni qay darajada bajara oldim u, qay darajada bajara olmadim degan savolni berib, Allohga istig'for aytib, endi bu yangi yilni, yangi Muharram oyini ibodat bilan, yaxshilik bilan, ezgu amallar bilan boshlamoq kerak. Azizlar, yangi yilingiz, yangi hijriy sanangiz muborak bo'lsin. Xonadonlaringizga Alloh fayz barakot bersin. Men barcha Toshkent shahridagi imom xatiblar, ulamolar nomidan, O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar nomidan hammani muborakbod qilar ekanman. Siz azizlarni va sizlar orqali oilalaringizga tinchlik va ofiyat bo'lishligini Allohdan so'rab qolaman. Yangi hijriy sanangiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.